O'zbekistonga xizmat ko'rsatgan artist Nishonjon Otamurodov. So'z. Rahmat. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, mezbonlar. Xushomdetom. Imdo xonadonlar o'z nomi shoma. Bahriddin aka to'y muborak shavat. Baxt saodatni talabem akajon. Azomi Suhrob aka, Azomi Otabek aka, tabrik etaman akajon. Baxt safid, xudo rasona, inson solug'i yandaba. Gavra bandon obamda xizmatga darnas bir o'zaga qaraman. Akon talab shulashar akajon pasman efrik. Yakna suboshat do'era bazin talab etaman ta sonlanishar.